Bugungi suhbatimiz mavzusi shaxsning fidokorlik xislati haqida. Fidoyilik shaxsning eng muhim ijtimoiy fazilatlaridan biri bo'lib, ko'proq uning ruhiy xususiyatlarini aks ettiradi. Fidoyilikni turli odamlar turlicha idrok qilishadi. Aksariyat odamlar fidoyilik deganda qanaqadir bir murakkab, nima uchundir jonini fido qilish kabi jarayonlarni tushunadi. Aslida fidoyilik deganda shaxsning oddiygina mehribonlik, qayg'urish, g'amxo'rlik kabi hislatlarini biz tushunishimiz mumkin. Fidokorlik, fidoyilik hislati insonga ona sutidan kiradi. Oilada ko'rganlari, oilada o'sha jarayonlarni idrok qilish orqali bolada fidoyilik hislatlari shakllanadi. Fidoyilikning ko'rinishlari ko'p va xilma-xil. Jumladan vatanga fidoyilik, o'z kasbiga fidoyilik, oilasiga fidoyilik, yaqin kishilariga, do'stlariga fidoyilik kabi jihatlari haqida aytishimiz mumkin. Eng muhimi bugungi kunda dolzarb bo'lib turgan muammo insonning oilasiga fidoyilik xususida gapirsak, nima uchun buni men oila bilan bog'lamoqchiman? Sababi oila bu davlatning, jamiyatning tayanchi hisoblanadi. Oila farovonligi davlatning, mamlakatning farovonligini asosi hisoblanadi. Shuning uchun ham agar insonda oilaga fidoyilik hislati mavjud bo'lsa, bu demak keng ma'noda vataniga, xalqiga, yaqinlariga fidoyilikni aks ettiradi. Shunday ekan, agar inson o'zining oilasini sevsa, oilasiga fidoyi bo'lsa, uning mustahkamligi uchun harakat qilsa, oiladagi o'zining rolini tushunib, rolga oid vazifalarini to'g'ri bajarsa, o'sha hislatlari bilan fidoyiligini namoyon etishini biz ko'rishimiz mumkin.